Assalomu alaykum, Gold Clinic kuzatib boruvchilari. Xudo xolasa, biz Shahrixondamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, yana bir mamnun xonadonimiz. Фасадный plita qoplamamiz bilan установка bo'lyapti, xudo xolasa. Ko'rishlaringiz mumkin, xuddi shunaqangi sho'r holatlar bo'lsa, bizning mahsulotimizga zarari yo'q. Xuddi shunaqangi holatda установка bo'ladi. Rek установка qilinadi hamda xuddi shunaqangi joyga саморез da uziladi, qatirilib ketilinadi. Bu сухой montaj bo'ladi, xudo xolasa. Kimda kim qiziqsa, bemalol murojaat qilinglar. Bu qishin yozin установка bo'laveradi. Ko'rishingiz mumkin, mahsulotlar juda go'zal qilib установка qilishgan. Bu hali laklanmagan, u laklanganda juda ham go'zal holatga keladi. Ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunaqangi mahsulotlarni ishlab chiqarishni o'rganmoqchi akalarimizga o'rgatib qo'yamiz, xudo xolasa. Qoliplarimiz bor o'zimizda sotuvda. 0 dan 100 gacha o'rgatib qo'yamiz. Xuddi shunaqangi установка sidan tortib, toshni qanday ishlab chiqarishigadir. Bemalol murojaat qilinglar, xudo xolasa. Gold Connect 20 ga 7 ishlaydi, xudo xolasa.